bor ekan avval zamonda bir kishi doimo yolg'onchilik qilgan ishi bir kuni uyiga o't tushgan emish qutqaring deb dod faryod solgan emish gapiga ishonmabdi hech bir odam uyi yonib kul bo'lib deydi shudam yolg'on gapirmang bor ekan avval zamonda bir kishi doimo yolg'onchilik qilgan ishi bir kuni uyiga o't tushgan emish qutqaring deb dod faryod solgan emish gapiga ishonmabdi hech bir odam uyi yonib kul bo'lib yashudam yolg'on gapirmang afsusda qolmang yolg'on gapirmang afsusda qolmang yolg'on gapirmang afsusda qolmang nolasidan ayrilib ham kulbayu xonasidan tiz cho'kib dedi ming bor afsusdaman ishoning deb dod urdi afsusdaman gapiga ishonmadi hech bir odam uyi yonib kul bo'lib deydi shudami yolg'on gapirmang afsusda qolmang yolg'on gapirmang afsusda qolmang yolg'on gapirmang afsusda qolmang Yolg'on gapirmang, afsusda qolmang, yolg'on gapirmang.